Ассаламу алейкум. Эфирда Ташкент 24 информацион дастуры, дастлаб хабарлар хақыда қысқача. Маркези сайлау комиссиясының набаттаги йығылышы болып өтті. Жойларда Яңгы Өзбекистанды еркен ва фаровон яшайлик шиары астыда тарғибот тадбирлари ташкил этилмоқда. Мамлакатимиз фуқаролари арасида яна 795 нафар кишида коронавирус аниқланди. Бүгін Маркези сайлау комиссиясының набаттаги йығылышы болып өтті. Тафсилотлар мұхбирмиз лавхасида. Tadbirda siyosiy partiyalar tomonidan taqdim etilgan imzo varaqalarining to'g'ri to'ldirilganligini tekshiruvchi ekspert guruhlarni tuzish. O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida xalqaro tashkilotlardan qatnashadigan kuzatuvchilar hamda ommaviy axborot vositalari vakillarini akkreditatsiyadan o'tkazish masalalari ko'rib chiqildi. Ta'kidlash joiz, saylov kodeksining 39-moddasiga binoan siyosiy partiyalar taqdim etgan imzo varaqalarining to'g'ri to'ldirilganligi Markaziy saylov komissiyasi tomonidan 5 kunlik muddatda tekshiriladi. Ekspert guruhi tarkibiga ichki ishlar organlarining, adliya organlarining mutaxassislari, shuningdek, fuqarolik jamiyati institutlari vakillari jalb etilishi, imzo varaqalarini tekshirishda siyosiy partiyalarning vakolatli vakillari ham ishtirok etishi belgilab qo'yilgan. Qaror loyihasiga muvofiq siyosiy partiyalar tomonidan taqdim etilgan imzo varaqalarining to'g'ri to'ldirilganligini tekshiruvchi Markaziy saylov komissiyasining 3 ekspert guruhini tuzish va ularning tarkibini tasdiqlash taklif etilmoqda. Majlis kun tartibidagi keyingi masala. Prezident saylovida xalqaro tashkilotlardan qatnashadigan kuzatuvchilarni akkreditatsiya qilish bo'yicha ko'plab takliflar bildirildi. Xorijiy davlatlar, xalqaro tashkilotlar tegishli hujjatlarni ovoz berish kunidan kamida 10 kun oldin Tashqi ishlar vazirligiga taqdim etishi lozim. Vazirlik esa kuzatuvchilarning hujjatlarini ilova qilgan holda Markaziy saylov komissiyasiga taqdimnoma kiritadi. Markaziy saylov komissiyasi 5 kunlik muddatda xorijiy xalqaro kuzatuvchilarni akkreditatsiya qilish to'g'risida qaror qabul qiladi. Hamda akkreditatsiya qilingan xorijiy kuzatuvchilarning ro'yxati Markaziy saylov komissiyasining rasmiy veb-saytida e'lon qilinadi. Uchrashuvda keltirilgan raqamlarga ko'ra, shu kunga qadar akkreditatsiyadan o'tkazilgan mahalliy ommaviy axborot vositalari soni 766 nafar, xorijiy ommaviy axborot vositalari vakillari soni esa 48 nafarni tashkil etmoqda. Tadbir so'ngida ko'rib chiqilgan masalalar yuzasidan taklif etilgan qaror loyihalari bir ovozdan tasdiqlandi. 10-chi Toshkent viloyati okrug saylov komissiyasi binosida o'tgan tadbirda Markaziy saylov komissiyasi raisi Toshkent viloyati hokimi Davron Hidoyatovga senatorlik guvohnomasi va nishonini topshirdi. Joriy yilning 24-oktyabr kuni bo'lib o'tadigan muhim siyosiy jarayon prezident saylovini tashkillashtirish hamda u bilan bog'liq masalalar bo'yicha hududlarda amalga oshirilayotgan ishlar ham muhokama etildi. Bu yerda asosan ko'tarilgan masalalar saylov jarayonlarini tashkil qilish, undagi uyushqoqlik masalalari, unda tashkillashtirish, saylovchilarda yagona ro'yxati bilan ishlash masalalari, ya'ni saylov jarayonlarini boshqarishning axborot tizimi masalalariga alohida to'xtalib o'tildi. Va bu bo'yicha joylarda bo'layotgan o'qishlar, u yerda erishilayotgan yutuqlar bilan bir qatorda yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar, ya'ni o'sha oddiy holatlarda yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar tanqidiy va tahliliy ravishda ko'rib chiqildi. Ta'kidlandiki, Toshkent viloyatida jami 988 ta saylov uchastkasi tashkil etilgan bo'lib, ularda internet tezligini oshirish, mavjud kamchiliklarni bartaraf etish muhim. 100 megabitdan kam bo'lmagan darajada har bir saylov uchastkalarini internet bilan ta'minlash masalalari qo'yildi. Albatta, bugun bundagi kamchiliklar ham ko'rib chiqildi. Ba'zi bir joylarimizda o'sha 60 megabit ekan, buni albatta hozir mutasaddilarga topshiriqlar berildi. Albatta, bu borada chekka-chekka qishloqlarimiz bor, ayniqsa Toshkent viloyatining o'sha Bo'stonliq tumanida, tog'li hududlarda bor. Bu yerdagi mutasaddilarda ham albatta u yerga optovolokinli nimalarni tortib borish, kabellarni tortib borish o'ziga yarasha mushkulliklar bor. Lekin qanday bo'lishdan qat'iy nazar, qat'iy topshiriq berildi. O'sha joylarda ham o'sha antennalarni o'rnatgan holda tashkil qilish masalalari qat'iy qo'yildi. Yig'ilish so'ngida kun tartibidan o'rin olgan masalalar yuzasidan tegishli qarorlar qabul qilindi.
Бір хафта мабайнада республикамызның барчы худутларда мухим сиаси джарайон. Узбекистан республикасы президенты сайловыны юқары сәвияда тәшкіл етіш ва өткәзіш джарайонларге башланге семинар-тренинглер тәшкіл етілді. Набатаги лафхамыз ана шу хақта. Toshkent viloyatining 22 shahar va tumanlarida uchastka saylov komissiyasi a'zoligiga nomzodlarning saylov qonunchiligiga oid huquqiy bilimlari oshirilmoqda. Xususan Quyichirchiq tumanida ham o'quv seminarlari o'tkazilishi boshlangan bo'lib, 3 bosqichli jarayonlarning 2-chi bosqichi yakuniga yetmoqda. Ma'lum qilinishicha tuman aholisining 60% saylovchilarni tashkil qiladi. Hozirda saylov uchastkalari mas'ul xodimlarining barchasi to'liq elektron tarzda tashkillashtiriladigan jarayonlarni o'rganmoqda. Uchastka saylov komissiyasi a'zoligiga nomzodlar fuqarolarning o'zini-o'zi boshqarish organlari, jamoat birlashmalari, korxonalar, muassasalar va tashkilotlar tomonidan taklif etiladi. Bizning Ibrat mahalla fuqarolar yig'inimizda 2187 nafar jami aholi mavjud bo'lib, ulardan aynan 962 sonli saylov uchastkamizga 1536 nafar saylovchilar yig'ilgan. Ulardan 65 nafari birinchi marta ovoz berayotgan saylovchilarimiz hisoblanib, qolgan 19 nafari esa imkoniyati cheklangan saylovchilarimiz bo'lib hisoblanadi. Saylov jarayonlarini tashkil etish va o'tkazish borasidagi axborotlashgan tizim yuzasidan o'quv seminarlarining 3-chi bosqichi 9-16 sentyabr kunlari o'tkazilishi rejalashtirilgan. 10-chi saylov okrugi Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumani 3-chi sektor hududidagi saylov uchastkalarida operator sifatida ishlaydigan mas'ullar uchun o'quv seminari bo'lib o'tdi. Ma'lumot o'rnida Bo'stonliq tumanida 66 ta saylov uchastkalari tashkil qilingan. Bir necha kun davom etgan darslarda trenerlar saylov kodeksiga oid so'nggi yangiliklar, siyosiy jarayonni tashkil etishga oid yo'riqnomalar haqida axborot berishdi. O'quv kursi qatnashchilari saylovga kelgan fuqarolarni ro'yxatga olishda foydalaniladigan elektron tizim ishi haqida bunda operatorlarning faoliyati qanday bo'lishi to'g'risida tushunchalar olishdi. Saylov jarayonlarini boshqarishni avtomatlashtirilgan tizimi operatorlarga to'liq ma'lumotlar yetkazilmoqda. Bu operatorlarning saylov kuni asosiy vazifasi birinchi navbatda saylovchi kelganda bu operatorlar onlayn orqali ro'yxatdan o'tkaziladi va undan keyin ular byulletenlarni orqali o'zini xohlagan nomzodlariga ovoz berishi mumkin. Hozirgi kunda saylov jarayonlarini boshqarishni avtomatlashtirilgan tizimi yo'lga qo'yilgan, shu prezident saylovidan boshlanib shu narsa qo'yilyapti. Demak, onlayn tarzda necha kishi ovoz berganligi haqida ma'lumotlar okrugga yetkaziladi. Okrug shtatga xabar yetkaziladi. Hozirgi kunda 180 ta operatorlar uchun 4 ta trener tomonidan shu jarayon o'quv seminarlari tashkil etilmoqda. Qibray tumani 1-chi sektor hududidagi saylov uchastkalarida faoliyat olib boruvchi 12 nafar operatorlar uchun ham o'quv trening jarayonlari tashkil qilindi. Seminarlarda qatnashchilar ma'lumot bazasiga yangiliklarni kiritish tizimi bilan bog'liq jarayonlar haqida bilim ko'nikmalarga ega bo'lishdi. Bizda o'quv seminarimizda asosan sirbat sayti orqali ishlayapmiz. Ya'ni bunda kelgan saylovchilarni ro'yxatga olamiz. Va tinglovchilarga foydalanuvchilar bo'limida login parol yaratishni o'rgatamiz. Misol uchun nomzodlar haqida sizga tushuncha berib ketamiz. Dars jarayonimizda partiyalar haqida ham qisqacha ma'lumot berib ketamiz tinglovchilarimizga. Bizda bu 2-chi bosqichimiz tugadi. 6 kun davomida dars o'tildi. 3-chi bosqichimiz 6 sentyabr kundan boshlanadi 9 sentyabrgacha. Umuman, bu singari o'quv seminarlarining o'tkazilishi saylovda ovoz berish jarayonlarida fuqarolarning qiziqtirgan savollariga atroflicha javob berish va saylov uchastkalarida faoliyat olib boruvchi operatorlar malakasini yanada oshirishga xizmat qiladi. Mamlakatimiz mustaqilligining 30 yilligi munosabati bilan yangi O'zbekistonda erkin va farovon yashaylik shiori ostida tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston liberal demokratik partiyasi tomonidan ishbilarmon ayol 2021 ko'rik-tanlovining respublika bosqichi o'tkazildi. So'nggi yillarda tashkil etilishi an'anaga aylangan ushbu tanlovda joriy yil 10 mingdan ortiq tadbirkor, ishbilarmon va fermer ayollar ishtirok etishdi. Viloyat bosqichlarida faol ishtirok etib g'oliblikni qo'lga kiritgan 14 nafar tadbirkor va fermer ayollar respublika bosqichigacha yetib keldi. Dastlab ularning ishlab chiqargan mahsulotlari ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. Hakamlar hay'ati ishtirokchilarning ishlari bilan yaqindan tanishib, adolatli baholashdi. Muhtaram prezidentimizning yaqindagina 20 avgustda tadbirkor va ishbilarmon bilan uchrashgan jarayonida ham beixtiyor bir narsani aytdilar. Har bir tadbirkor yana ikkitadan ishchi o'rinni olsa,
har bir tadbirkor ishlab chiqarish jarayonida o'zini yangi loyihalarini ishlab chiqsa, har bir tadbirkor bugungi kun know-how'siga aylansa, men eng baxtli prezident bo'laman. Tadbirkorlik shunaqa mohiyatga, mahoratga, san'atga egaki, bitta odam kamida istasa 100 ta, 500 ta ishchi o'rnini yaratish mumkin. Hozir mana bitta qizimiz bilan muloqot qildim. Qarang, yosh bo'lishiga qaramasdan yer bilan, ya'ni fermer xo'jaligi bilan shug'ullanyapti. Bu nima degan gap? Masalan, ayol erkak emas, o'zbek nomini, O'zbekiston nomini, o'sha bayrog'imizni va qadimdan qolgan hunarmandchilik bo'ladimi, ishlab chiqarish bo'ladimi, to'qimachilik sanoat bo'ladimi, o'zbek nomini, imijini hayratda qoldiradigan jarayonda ishonchni. Mana men shuni hozir ko'rib turibman. O'zbekiston liberal demokratik partiyasi tomonidan xotin-qizlar bandligini ta'minlash, kichik biznes va xususiy tadbirkorlikka yo'naltirish, iqtidorlarni ro'yobga chiqarish, tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash borasidagi ishlar pandemiya sharoitida kamaymadi. Aksincha, e'tibor yanada kuchaytirildi. Xususan, temir daftari, ayollar daftari va yoshlar daftariga kiritilgan fuqarolarni turli kasb-hunarga o'qitish orqali ish bilan ta'minlashga katta e'tibor qaratilmoqda. Toshkent shahrida istiqomat qiluvchi qahramonimiz Yusupova Mohina ham bugungi kunda o'z tadbirkorlik ishlarini yo'lga qo'yib, ayni paytda 10 dan ortiq xotin-qizlarni ish bilan ta'minlagan mehnatkash ishbilarmon ayollardan biri. Ko'rik-tanlovga qatnashimdan maqsad o'zimizni milliy hunarmandchiligimizni zamonaviylashtirilgan holatda, uyg'unlashtirilgan holatda xalqqa taqdim etish. Boshlaganim 3 yil bo'lgan. 3 yildan beri shu ish bilan shug'ullanaman. Hurmatli prezidentimiz, ayol tadbirkorlarda shu tadbirkorlikni yanada rivojlantirish hamda aholini ish bilan band qilish maqsadida juda ko'plab sharoitlar yaratib berganlar. Shu fursatdan foydalanib, men ham 17 yildan beri tikuvchilik sohasida ishlab kelmoqdaman. Bizning korxonamiz asosan erkaklar maxsus kiyimlari hamda trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarishga mo'ljallangan. Korxonamizda asosan 100 nafar ayollarimiz hamda qizlarimiz tuman mahallalardagi yoshlar hamda ayollar daftar ro'yxatiga turgan xotin-qizlar ish bilan ta'minlangan. Hozirgi kunda korxonamiz hamkor korxonalar bilan Rossiya Federatsiyasiga 16 xil turdagi erkaklar maxsus kiyimlari hamda erkaklar trikotaj mahsulotlarini ishlab chiqarib yetkazib bermoqda bizga. Mahsulotlarimiz eksportbop hamda davlat standartlariga to'la javob beradi. Tanlov nizomiga muvofiq ishtirokchilarning qo'shimcha yangi ish o'rinlarini yaratganligi, ayollar daftariga kiritilgan xotin-qizlarni kasbga o'qitish bo'yicha ishlari, bandlikni ta'minlashga qo'shgan hissasi kabi jihatlar ham e'tiborga olindi. Tadbir ishbilarmon ayollarning chinakam bayramiga aylandi. O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 30 yilligiga bag'ishlab, yangi O'zbekistonda erkin va farovon yashaylik mavzusida joylarda targ'ibot tadbirlari tashkil etilib kelinmoqda. Ana shunday tadbirlardan biri Bo'ka tumanida o'tkazildi. Bo'ka tumanida ham mustaqillikning 30 yilligiga bag'ishlangan bayram tadbiri bo'lib o'tdi. So'zga chiqqanlar mustaqillik yillarida erishilgan yutuqlar, ayniqsa oxirgi 5 yil davomida amalga oshirilgan islohotlar va ulkan o'zgarishlar haqida gapirdi. Tumanda amalga oshirilgan islohotlar haqida so'z borganda markazdan uzoq masofada bo'lgan mahallalarda ko'p yillardan buyon tanqis bo'lgan toza ichimlik suvi ta'minotini yetkazish, yo'llar va infratuzilma obyektlarining foydalanishga topshirilishini ta'kidlash mumkin. Aholi turmush darajasini yaxshilanishi, tumanda yoshlarni sport mashg'ulotlariga jalb etish ishlari, sportchilarning xalqaro musobaqalarda ishtiroki ham bir qadar o'sdi. Shuningdek, tumanda tibbiy xizmat yangi zamonaviy bosqichga ko'tarildi. Tadbirkorlikka keng imtiyozlar berildi. So'nggi 4 yil ichida olib qaraydigan bo'lsak, Bo'ka tumanida juda ham katta o'zgarishlar sodir bo'ldi. Xoh qishloq xo'jaligi sohasida, xoh mana qurilish sohasida olib borilayotgan ishlar, mana bunyodkorlik ishlarini ko'rsak, mana ko'plab mana korxona tashkilotlari ochilayotganligi, qolaversa mana obodonlashishlarni ko'radigan bo'lsak, obod qishloq dasturlari doirasida juda ham ko'plab qishloqlarimiz obod bo'layotganligi, buni asosida xalqimizning rozi bo'layotganligini ko'rishimiz mumkin. Tadbir davomida yosh sportchilarning ko'rgazmali chiqishlari, tuman xalq ta'limi bo'limining Qizlarxon dastasi ijrosidagi kuy-qo'shiqlar tomoshabinlarga o'zgacha zavq berdi. Tadbirda el suygan san'atkorlar, tuman madaniyat bo'limi xodimlari tomonidan tayyorlangan kuy-qo'shiqlar ijro etildi. Ayni kunlarda poytaxtimiz tumanlarida yangi O'zbekistonda erkin va farovon yashaylik shiori ostida 3 avlod uchrashuvlari o'tkazilmoqda. Muxbirimiz Mirzo Ulug'bek tumanida o'tgan tadbirda qatnashdi. Ushbu
Ushbu uchrashuvda el-yurt manfaatlari yo'lida fidokorona xizmat qilish kerak ekanligi uch avlodga mansub yurtdoshlarimizning o'zaro samimiy suhbatlaridagi bosh mavzuga aylandi. Tarix bugun va kelajakni o'zida mujassam etgan bunday ma'naviy-ma'rifiy tadbirlar el-yurtimiz hayotida go'zal an'anaga aylandi. Jumladan ushbu tadbirda ham avvalo davlat dasturiga kiritilgan masalalarning mohiyati va ularning bajarilishi yuzasidan bir qator fikrlar bildirildi. Harbiy orkestrlar go'zal kuy-qo'shiqlar tadbirga yanada fayz baxsh etdi. Mana bugun bizani Katta Qorasuv mahallamizda mustaqilligimizni 30 yillik munosabati bilan katta tadbir bo'lib o'tmoqda. Bizani mahallamizda yashaydiganlar juda ham o'zini mahallasidan faxrlanishadi. Bizani mahallaga chetdagi mahallalarimizga juda ham quvonch bilan qarashadi. Ular har doim kelganda munosabat bildirganda ham bizani mahallamizga qo'shni mahallalar kelib bayramni o'tkazilganda tadbirlarda ular ham kelib qatnashishadi. Mahallamizni obod bo'lishiga odamlar, xalqimiz birdamligi, jipsligi bizani mahallani shu Mirzo Ulug'bek tumanida birinchi o'rinni olishga muvaffaq bo'ldi. Xalqimiz mana oxirgi paytda farovon, odamlarimiz to'q, pensionerlar hammasi mana hozir kayfiyati yaxshi. Ochiq osmon ostida tashkil qilingan tadbir nafaqat bayramonaligi bilan, balki dilkash suhbatlar, samimiy ezgu g'oyalar bilan barchaning xotiralar daftarida muhrlanib qolishi shubhasiz. Tokio shahrida 16-chi yozgi paralimpiya o'yinlari qizg'in pallaga kirib bormoqda. So'nggi natijalar haqida biz bilan video aloqada bo'lgan O'zbekiston paralimpiya qo'mitasi matbuot xizmati vakili Baxtiyor Toshtemirov ma'lumot beradi. Bugun 30 avgust kuni 8 nafar o'zbekistonlik paraatlet bahslarga kirishdi. Dastlab para suzish bahslarida erkaklar o'rtasida 200 metr masofaga individual kompleks Студия сюжет бойца Фидарсбек Мусабеков. Сарлаш Васлар Диштрагет, Тавсуски Хамюртумес, Нарвеги Вишинчи Волюбит Келдова, финал Юрламаса Поликрита Олмеда. Айолар Уртастес, Анигор Хамур Захидова, Хамда Шоксан Афонтош Колат, Вахутишу Масафеге, Сарлаш Диштрагет, В Шоксан Афон, финал Юрламаса Поликрита, финал Десе, Ташколат Веге, бронза медали на Стигетте. Paralimpiya atletika bahslarida T12 klassida uzunlikka sakrash bellashuvlarida Doniyor Saliyev ishtirok etdi va afsuski Doniyorga ham biroz omad yetishmadi va u 4-chi o'rinni musobaqani yakunladi. Nurxon Qurbonova esa yadro uloqtirish bahslarida yurtimiz sharafini himoya qildi va bronza medaliga sazovor bo'ldi. Ядро лохтириш юналишининг F41 классида яна бир ҳамёртимиз Бобуржон Омонов иштирок этди. Паралимпия ўйинлари рекордини ўрнатган ҳолда Бобуржон олтин медалларни терма жамоамиз ҳисобига ёздириб қўйди. Ундан ташқари парапауэрлифтинг бўйича баҳсларда 107 килограммгача бўлган эркаклар ўртасида ўтказилган bellashuvda Nuriddin Davlat ishtirok etdi. Afsuski, Nuriddinga ham biroz omad yetishmadi. Hakamlar uning uchala urinishini ham inobatga olishmadi. Izzat Turg'unov T12 klassida uzunlikka sakrash bahslarida ishtirok etdi. Afsuski, ushbu sportchimiz ham medallarsiz musobaqani yakunlaydigan bo'ldi. 30 avgust sanasida qo'lga kiritilgan medallardan so'ng terma jamoamiz, ya'ni delegatsiyamiz hisobida hozircha 5ta oltin, 4ta kumush hamda 6ta bronza medallari, jami 15ta medal bilan umumjamoa hisobida 12-chi o'rinda bormoqda. Mamlakatimiz fuqarolari orasida kecha yana 795 nafar kishida koronavirus aniqlangan. 303 nafar kishida esa pnevmoniya tasdiqlandi. Kasallanganlarning 115 nafari Toshkent viloyati, 231 nafari Toshkent shahriga to'g'ri keladi. 5 nafar koronavirusga chalingan bemor vafot etib, kasallik sabab hayotdan ko'z yumganlar soni 1075 nafarga yetdi.
29 август холатыге көрі, Узбекистанда коронавирус инфекциясы қайт етілгерлер саны 155639 нафарны. Кәсәліктен соғайгерлер есі 147903 нафарны тәшкіл етмоқты. Соғайш көрсат кіші есі 95%-ны көрсатмоқты. Ташкент вилоятыда 105 нафар ва Ташкент шахрыда 142 нафар бемор түзәлген. Ommaviy axborot vositalari vakillari uchun media-tur tashkil etildi. Unda jurnalistlar yirik korxonalar faoliyati bilan yaqindan tanishtirildi. Media-tur doirasida ommaviy axborot vositalari vakillari Ohangaron shahrida faoliyat olib borayotgan yirik korxonalar bilan yaqindan tanishib chiqishdi. Dastlabki manzil asosiy investorlari Turkiya va Germaniya davlatlari ishbilarmonlari bo'lgan yirik avtoklavlangan gazobeton ishlab chiqarish korxonasi bo'ldi. Mana hozir ko'rib turgan joyingiz tayyorlov bo'limi. Tayyorlov bo'limi, xomashyomiz asosiy kvarts qumdan tashkil topgan, gips, ohak, sement va suvdan. To'liq xomashyomiz ekologik toza hisoblanadi. Ekologik va xavfsizlik bo'yicha biz birinchi o'ringa qo'yganmiz. Bu Germaniyaning eng ilg'or ko'p yil bu gazoblok ishlab chiqarish dastgoh uskunalarini ishlab chiqarib boshqa davlatlarga yetkazgan va hozirda bizga kirib kelgan bu dastgohlar eng oxirgi rusumli, eng avtomatik va o'rinlidir, xavfsiz inson ishlayotgan operatorlar, ishlab chiqarish jarayonida qatnashayotgan xodimlarimizning xavfsizligini ta'minlab beradi. Keyingi manzilda xalqaro aeroportlar va zavodlar qurishiga mo'ljallangan metal konstruksiya ishlab chiqaruvchi O'zbekiston-Turkiya qo'shma korxonasining faoliyati bilan yaqindan tanishdik. Dünyanın her yerini bu kabi korxonalar dünyanın 76-da davlatida mavjud. O'zbekistonda ikkita katta korxona ochganmiz. Biz O'zbekiston xalqi bilan hamkorlikda faoliyat olib borayotganimizdan juda ham mamnunmiz. Navbatdagi manzilda esa viloyatda nufuzli sanalgan mahsulotlarni 100% eksport qiladigan tikuvchilik sexi bilan tanishdik. Bu yerda 200 ga yaqin fuqaro ish bilan ta'minlangan. Tikuv seximiz 2018 yildan buyon faoliyat olib boradi. Bizda bolalar, ayollar va qizlar hamda erkaklar uchun trikotaj mahsulotlari ishlab chiqariladi. Shu kunga qadar Belarus, Rossiya, Italiya davlatlariga mahsulotlarimiz eksport qilinmoqda. Kelajakda korxonamizni kengaytirib, yangi ish o'rinlarini yaratishni maqsad qilganmiz. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan iqtisodiy islohotlar negizida mahalliy mineral xomashyo resurslarini chuqur qayta ishlash asosida raqobatbardosh eksportbop mahsulotlar ishlab chiqarishni ta'minlaydigan zamonaviy sanoat korxonalarini tashkil etish, hududlarning ishlab chiqarish va resurs salohiyatlaridan samarali foydalanish uchun to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni jalb qilish muhim ahamiyatga egadir. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi xabar edi. Bizni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Shuningdek, dasturlarimizni O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining OTT platformasida ham tomosha qilishingiz va qayta ko'rish imkoniyatiga egasiz. Bizdan uzoqlashmang, yana ko'rishguncha.